Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. To'g'ridan to'g'ri efirda reportyor informatsion dasturi. Dastlab muxbirlarimiz tomonidan tayyorlangan lavhalarni qisqa satrlarda e'tiboringizga havola etamiz. Taqdiridan nolimay yashayotgan buxorolik ayol. Chaqaloqlik paytim oyog'im sandalga tushib, ikkalasi ham kuygan. Sirdaryoda portlagan avtobus yo'lovchilarining ahvoli qanday? Afsuski 6 kishi voqea joyida vafot etgan. Baron filmining uzoq kutilgan ikkinchi qismi katta ekranlarga chiqdi. O'zbek tomoshabinlarga tushunarli qilib yetkazib berish kerak. Qamasiki iloj qilindi. Shuningdek, dasturimizdan eng so'nggi xorij xabarlari ham o'rin olgan. Maymun chechagi infeksiyasi aniqlangan mamlakatlar 92 taga yetdi. Oramizda shunday insonlar borki, garchi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lsa-da, ammo mustahkam irodasi va sabr bilan to'rt muchasi sog' ba'zi bir odamlarga katta ibrat bo'la oladi. Bolaligida ikki oyog'ini kuydirib olgan, ammo har kuni qalbida shukronalik hissi mujassam bo'lgan buxorolik ham yurtimiz haqida tayyorlangan lavha bilan dasturimizni boshlaymiz. Qahramonimiz hayotda sabr va matonat bilan boriga qanoat qilib yashashni, doim oldinga harakat qilish lozimligini o'z oldiga shior qilib olgan. Aytgancha, Sanobarxonni bilmaysiz, tanimaysiz. U kim deb qiziqayapsizmi? Uni o'zi istiqomat qilayotgan Peshko tumani 2 sektor hududidagi Abdeni qishlog'ida juda yaxshi tanishadi. Anchadan buyon oqla, chevar ayol deb ayta boshlashyapti mahalladoshlari. Men yoshligimda 9 oylik chaqaloqlik paytim oyog'im sandalga tushib, ikkalasi ham kuygan. Hayotdan tuygan paytlarim, nima qilgan paytlarim, zerikkan paytlarim onam shahar etib nogironlarni ko'rsataydilar. Mana ana shu nogiron bo'lsa ham yashab yuribdi qizim. Bular kolyaskaga o'tiradi, aravachaga o'tiradi, sen o'zing yuraysan. Xudoga shukr qil bacham deb dalda bo'laydilar. Mana hozirgi kunda sektor rahbarlarimizga rahmat, tikuvchilikni o'rgatdilar. O'zim ko'rpacha tikaman, chapon, biyingchalar tikaman, nimchalar. Mana qo'shni qizlarga o'rgataman. Xudoga shukr qilaman. Shu hunarim bor, ota-onam bor baxtimga. Qizim bor, nabiram bor. Shunga xudoga shukr qilib yashab yuribman. Hayotdan tuyganim yo'q. Maktabga 2 soat oldin chiqaydim. Bu to'borgunimcha maktab vaqti bo'lar. Biron kun kechki bormaganman, maktabdan darsdan qolmaganman. Dugonalarim bordi, ular shoshib kelaydi maktabdan. Bitta dugonam bordi, mana oyog'imga qarab sumkamni ko'tarib olib kelaydi. Yaxshi baholaga maktab bitirdim, 8 sinfdan chiqib uyga qoldim. 2 yoshar ukam bordi, shunga qaraydim. Onam bozor ketaydi-da. Uyni ishi, molla shularga o'zim qilaydim. Hayotni har bir dami inson uchun baxt, ayniqsa imkoniyati cheklangan insonlar buni yaxshi tushunadi. Imkoniyatim cheklangan tufayli mahalla tomonidan temir daftarga kiritildim. Har oy oziq-ovqat bilan ta'minladilar. Hayot yo'llarida qattiq sinovlarga uchraganiga qaramasdan, har safar o'rnidan tura olgan bu ayol yurish imkoniyati cheklangan bo'lsa-da, tushkunlikka tushib qolmay, kuchli irodasi va matonati bilan anchadan buyon tikuvchilik bilan shug'ullanadi. Ko'rpacha-yu yostiqlar tikib tinim bilmaydigan qahramonimizning sifatli mahsulotlari mijozlarning ham e'tirofiga sazovor bo'lgan. Qo'lda tikishga qiynalib qolgan Sanobar opaga sektor rahbari va mas'ullarning ko'magi bilan 3 oylik kasb-hunar o'rganish kursini tamomlash orqali yangi tikuv dastgohi berilishi rejalashtirilmoqda. Ko'rpacha tikishda hozir 3-ta 4-ta qizga tikishni o'rgatyapman. Men o'zim qiziqib o'rganganman. Kimdir tikib o'tirgan bo'lsa, o'shani ko'rib, ko'zim bilan shuni o'rganib olganman. Hech kimga shogird to'xtamaganman. To'rt muchasi sog' insonlarga havasim keladi. Men ham shularda yursam, ana chiroyli tuflilar kiysam deb havas qilaman. Lekin unday emas. Shunday bo'lsa-da hayotga qiziqishim bor. Yashagim keladi, nabiralarimni o'ynatib yurgim keladi. Shukr qilaman, Xudoga ming qatla shukr qilaman. O'zimda imkoniyati cheklanganlarga aytmoqchiman. Qo'lim yo'q ekan, oyog'im yo'q ekan deb o'tirmasdan harakat qilish kerak. Harakat qilsa hamma narsa bo'ladi. Mana hozir xotin-qizlarimizni qo'llab-quvvatlayaptilar. Mana shu imkoniyatlardan foydalanaman. Shukronalik deganda har narsaga shukr qilib yashash kerak.
Kim nimaga niyat qilsa, o'shanga intilib yetishni o'ylash kerak. Hayotimdagi eng baxtli kunim farzandli bo'lgan kunim, ona bo'lgan kunim. Farzandim tug'ilgandan keyin dunyoga sig'maganman. Eng baxtli insonman deb o'ylaganman. Yolg'iz qolgan paytlarimda, ilhom kelgan paytda she'r yozib turaman. Bular uydagilarga o'qib bersam, sen kitob chiqarishing kerak. She'rlaring tudalab kitob qil deb aytadilar. Qora qoshu ko'zingizga oshiq bo'ldi alamjon. Oydan güzel yuzingizga oshiq bo'ldi alamjon. Jayron ko'zli oy nigorim o'zing deydi, boldan shirin so'zingizga oshiq bo'ldi alamjon. Shu she'r yozib, mashqlar qilib, shu bilan ovunaman. Hali hayotda orzularim, rejalarim ko'p. Pishiriq-pishirishni o'rganmoqchiman. Sexochi faoliyat yuritish niyatim bor. Mana shu ishlarim sektor rahbarlari tomonidan qo'llab-quvvatlanyapti. Kelajakda shu ishlarni yuritish niyatidaman. Oramizda shunday insonlar borligi ba'zan bizni fikrlashga undaydi. To'g'rimi? To'rt muchamiz sog'lig'i uchun shukronalar keltiramiz. Sanobar opaga osonmas, ammo metin iroda sabab u hayotida mazmun yarata oldi. Bu hayotda har kimning o'z hayotiy hikoyasi bor. Zamondoshimizning hikoyasi ham boriga shukr va qanoat, baxt hissiga hamohangdir. Dasturimizni kecha Sirdaryoda avtobus gaz baloni portlashi oqibatida 6 kishi halok bo'ldi sarlavhasi bilan tarqalgan xabarlarning to'liq tafsilotlarini ma'lum qilish bilan davom ettiramiz. Mazkur hodisa oqibatida jarohatlanganlarning umumiy soni qancha va ularga qanday yordam ko'rsatildi? Shunday savollar bilan muxbirimiz Rahima Jumaboyeva jarayonlarni o'rganib qaytdi. 18 avgust kuni taxminan soat 14:30larda Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani hududida joylashgan avtomobillarga gaz to'ldirish shoxobchasida Isuzu rusumli avtobus metan gaz to'ldirib chiqqan vaqtida unga o'rnatilgan gaz balonlarining birida yorilish sodir bo'lgan. Hodisa oqibatida afsuski 6 kishi voqea joyida vafot etgan va 10 kishi tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Oqoltin tumanida sodir bo'lgan favqulodda vaziyatdan jabrlangan bemorlarning bugungi holatini o'rganish maqsadida Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Sirdaryo filialiga tashrif buyurdik. Ayni vaqtda Respublika shoshilinch tibbiy yordam Sirdaryo filialida 6 nafar bemor davolanmoqda. Bemorlarning umumiy holati qanday? Ushbu savol bilan bosh shifokorga murojaat qildik. Favqulodda vaziyatlar oqibatida tez tibbiy yordamga chaqiriq tushgan tez tibbiy yordam mashinalarida Oqoltin tuman tibbiyot birlashmasini politravma bo'limiga 10 nafar bemorni olib kelishdi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Sirdaryo filialidan 15 nafar mutaxassislar tomonidan borib ko'rilib, shulardan 6 nafar bemor Sirdaryo filialiga o'tkazildi. Hozirda 6 nafar bemorning umumiy ahvoli stabil, og'ir. Dinamikada yaxshi tomonga o'zgarishi bilan qolgan 4 nafar bemorimiz Oqoltin tuman tibbiyot birlashmasida u yoqqa ham filial xodimlari qo'yilgan. 4 nafar bemorimizning umumiy ahvoli ham ijobiy tomonga o'zgarmoqda. Favqulodda vaziyatning kelib chiqish sabablari prokuratura xodimlari tomonidan chuqur o'rganilmoqda. Xorazmlik bir guruh ayollar Toshkent viloyatidagi ziyoratgohdan qaytayotganda mana shunday favqulodda vaziyatga duch keldi. Afsuski, mazkur holat sabab vafot etganlar kimningdir onasi, yana kimningdir sevimli yori edi. Shifokorlarning oldida turgan eng muhim masala endi jarohatlangan bemorlarni sog'lom hayotga qaytarish. Bemorlar ayni vaqtda shifokorlarning qat'iy nazorati ostida standart asosida tekshiruv va davolash ishlari olib borilmoqda. Biz jarayonlarni yana kuzatib boramiz. Mahalla telekanali reporter dasturi uchun maxsus Sirdaryodan. Joriy yilning 25-aprel kuni davlatimiz rahbarining bojxona hududida qayta ishlash, bojxona rejimini qo'llashni soddalashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni kuchga kirdi. Unda eksport bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar uchun qator qulayliklar keltirilgan. Toshkent shahar bojxona boshqarmasining Toshkent tovar bojxona postida qayta ishlash bojxona rejimi keng imkoniyatlar eshigi mavzusida bo'lib o'tgan uchrashuvda mazkur farmonning imkoniyatlari haqida so'z bordi.
Uchrashuvda Davlat bojxona qo'mitasi bojxona nazorati va rasmiylashtiruvini tashkil etish bosh boshqarmasi mas'ul xodimlari, Toshkent shahar bojxona boshqarmasi rahbariyati hamda 20 dan ortiq tashqi iqtisodiy faoliyat bilan mashg'ul bo'lgan tadbirkorlar ishtirok etdi. So'zga chiqqanlar farmonning mazmun mohiyatiga to'xtalar ekan, endilikda tovarlarni qayta ishlash operatsiyalari ro'yxati, qadoqlash, saralash, tozalash, boshqa tovarlarga moslashtirish va uskunalarni modernizatsiya qilish xizmatlari bilan to'ldirilishi, maxsus iqtisodiy zona ishtirokchilari va vakolatli iqtisodiy operatorlar uchun bojxona to'lovlari to'lanishini ta'minlash tartibi qo'llanilmasligi haqida ta'kidlab o'tdi. Shu o'rinda raqamlarga murojaat qilsak, 2022 yilning 7 oyi davomida 112 ta tadbirkorlik subyektlari tomonidan 281 million AQSh dollariga teng bo'lgan tovarlar bojxona hududida qayta ishlash bojxona rejimiga rasmiylashtirilib, 260 million AQSh dollariga teng qayta ishlangan tayyor mahsulotlar eksportga yo'naltirilgan. Alohida qayd etish joizki, farmonda tadbirkorlar uchun yaratilgan bu kabi yengillik va qulayliklar aksariyat mamlakatlarda hali mavjud emas. Shunday ekan, bu kabi imkoniyatlardan unumli foydalana olish zarur. Kuni kecha premyerasi bo'lib o'tgan Baron 2 filmining taqdimotidan tayyorlangan lavha bilan davom etamiz. Filmda bir necha xorijiy davlatlar kino yulduzlari va shu bilan birga yangi qiyofalar rol ijro etgan bo'lib, kartinaning xalqaro darajadagi ko'rimliligini ta'minlagan. Rejissyor Rustam Sadiyev mazkur filmda bugungi kunda global va dolzarb mavzuda butun e'tiborni qaratdi. Muxbirimizning taqdimotdan tayyorlangan reportajini e'tiboringizga havola etamiz. 2015 yılda suratga olinib, 2016 yılda katta ekranlarda çıkan, ko'p sonli muxlislarni ekran qarshisiga mixlab qo'ygan Baron filmi barcha kino ixlosmandlari uchun yaxshi tanish. Uzoq tanaffuslardan so'ng biz ayni paytda Baron 2 sog'inch, ya'ni filmning 2-qismi qism premyerasidamiz. Aynan bugundan boshlab poytaxtimiz kinoteatrlarda mazkur film namoyishi boshlandi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalay? Ishlayapsanmi? Hozircha maktabda instruktorman. Bo'ladi. Izzat. Я со многими должен встретиться, дорогая. Но ты же прекрасно знаешь, что в моем деле нужно быть очень внимательным при выборе людей. Гоясь глобал мавзу. Osha narkotrafik bilan bog'liq. Narkotrafikdan topilayotgan mablag' buzg'unchilikka homiylik tarzida ishlatilayotgani, o'shani bartaraf qilish bilan bog'liq bo'lgan film. Lekin u yerda muhabbat bor, sof muhabbat bor. Bu bunaqa pastanovka, bu tashkiliy ishlari bor. Bundan tashqari o'zingiz ko'rdingiz, bir yil pandemiya tufayli film to'xtab qoldi. Umumiy jami 2 yil suratga olgan bo'lsa, 3 yil ichida film mana tayyor bo'ldi. Lekin mana ancha sog'lig'imni oldi. Ochiq gapni aytaman. Og'ir film bo'ldi mana. Raqobatdosh bo'ladigan odammi buni bu Baron filmini unutadigan darajadagi film men nazarimda chiqmadi bo'laymanda. U chiqsa, misol uchun albatta men zo'r hamkasblarim bor, zo'r ijodkorlar bor. Xohlasa oladi. Bundan ham zo'r qilib olishi mumkin. Lekin hammaning o'zining yo'nalishi bor, o'zini dunyo qarashi, o'zini uslubi bor, o'zini ikkinchi nuqtalari bor. Hamma ishlarni qilganmiz bu filmda harakat qilganmiz. Va endi barq oliy hakam tomoshabin xudo xolisi vaqt ko'rsatadi. Filmda Turkiya, Tojikiston, Rossiya, Misr, Suriya, Qozog'iston davlatlari va O'zbekistonning mashhur kino aktyorlari mahorat bilan rol ijro etishgan. O'tkir syujetli drama, murakkab tryuklar, ommaviy va jangovar sahnalarni o'z ichiga olgan mazkur film teaserining o'ziyoq ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'ldi. Mazkur kinokartina xalqaro film bo'lib, o'zbek kinosi noodatiy qiyofa kasb etgani bilan ahamiyatli. Tomoshabinlarning fikri esa hamisha qiziq. Qahramonlarning taqdiri, aynan hamma voqealar bir insonning taqdiri bilan ulanib ketayotgani tomoshabinni beixtiyor ko'ziga yosh olishga majbur qiladi-da. Birinchi qismi ham juda ham ajoyib bo'lgandi. Taassurotlar uyg'otadigan film bo'lgandi. O'zbek kinochiligida masalan yangilik desam bo'ladi. Zo'r kino bo'pti. Albatta, butun boshli film olish oson ish emas. Ham mablag', ham badiiy kengash qarori inobatga olinishi va yana boshqa tashkiliy ishlar kartinaning tomoshabinlarga yetib borishidagi mashaqqatlar sirasiga kiradi. Endi xalqaro film bo'lgani uchun ikkita tilda olindi. Tilda qolgani bilan baribir o'zbek tomoshabiniga ma'lum tushunarli qilib yetkazib berish kerak deb shu topshiriqni berdilar. Qilmasang kino chiqmaydi dedilar. Lekin to'g'ri talab qildilar, o'sha talabni
Bir sutkada bacandı. Nima bo'lganda ham o'zbek kinosida yangi sifatli film paydo bo'lgandan xursandmiz. Film rejissyori aytganidek, baribir hammasini tomoshabin fikri hal qiladi. Забыл, из какой дыры я тебя и твоего выродка вытащил. Кимсен, детину Лонеман. Kitob tafakkurimiz qanoti, kelajak yo'llarimizni yorituvchi shamchiroqdir. Shuning uchun ham biz kitobni beminnat do'stimiz deya qadrlaymiz. Bugun yurtimizda kitobxonlikka alohida e'tibor qaratilyapti. Yangi va yaxshi asarlar kitob javonimizdan o'rin egallamoqda. Kuni kecha poytaxtimizning Chilonzor tuman hokimligida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, Chilonzor mahallasi raisi Omonulla Mutalovning Ezgulik bog'idan nasimlar deya nomlangan to'plamining taqdimoti bo'lib o'tdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Kitobxonlik madaniyati aslida oiladan boshlansa, ota-onalar farzandlarga o'rnak bo'la olsa, kishida mutolaaga bo'lgan ishtiyoq hech ham so'nmaydi. Bu borada har bir mahallada ham kitobxonlik targ'ibotlarining yo'lga qo'yilishi foydadan xoli bo'lmaydi. Chilonzor tumanidagi faxriy ijodkorlardan biri taniqli olim Omonulloh Mutalovning Ezgulik bog'idan nasmlar kitob taqdimotida tuman faollari, xalq ta'limi bo'limi, nuroniy jamg'armasi vakillari, mahalla ahli hamda keng jamoatchilik ishtirok etdi. Hamma sohalar bo'yicha juda yaxshi bilimga ega, salohiyatli, o'z obro'siga ega insonni kitoblarini taqdimoti bo'ldi. Bu inson to'g'risida gapiradigan bo'lsak, o'z mahallalarida juda obro'li. Mana hozir necha yildan beri rais bo'lib kelgan bo'lsalar, ayniqsa yoshlarga kitobxonlikni o'rgatish, yoshlarimizni yaxshi yo'lga tarbiyalash yuzasida qilgan ishlardan hammamiz xabardormiz. Bu odamni ishlarini ibrat deb bilamiz-da. Mazkur kitobdan ijodkorning yurtga muhabbat, vatanga sadoqat, elga fidoyilik kabi mavzulardagi eng sara asarlar o'rin olgan. Yurtimiz mustaqilligining 31 yilligiga munosib tuhfa bo'lgan yangi nashr o'ylaymizki, o'z muxlislarini topadi. Tadbirda xalqlar do'stligi, millatlar hamjihatligi haqida yurtdoshlarimizning fikr-mulohazalari ham tinglandi. Qardosh xalqlarning kuy va qo'shiqlari esa tadbirga yanada fayz qo'shdi. Eslatib o'tamiz, siz to'g'ridan to'g'ri efirda reportyor informatsion dasturini tomosha qilmoqdasiz. Dasturimiz davom etadi. Aholi daromadlarini oshirish, bozorlar to'kin sochilligini ta'minlash orqali turmush farovonligiga erishishda yerdan unumli foydalanishning o'rni katta. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 23 noyabrda qabul qilingan meva-sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishida dehqon xo'jaligining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida bugungi kunda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Shahrisabz tumanida ham past hosilli paxta va g'alla ekinlardan qisqartirilgan yerlar hisobidan fuqarolarga ochiq elektron tanlov orqali ijara huquqi asosida ajratib berilgan yer maydonlaridan aholi samarali foydalanyapti. Muxbirimiz lavhasida mavzu tafsilotlari davom ettiriladi. Shahrisabz tumani iqlim sharoiti, unumdor tuprog'i, sersuv yerlari bilan dehqonchilik uchun qulay hudud hisoblanadi. Shu boisdan ham hosildorlik yuqori. Tumandagi mavjud 57 ta mahallada olib borilgan o'rganishlar davomida aniqlangan ishsiz, kam daromadli aholi vakillariga Yauksion elektron platformasi orqali ochiq onlayn tanlov asosida ajratib berilgan yer maydonlarda dehqonchilik qilayotgan yurtdoshlarimiz mehnatlari orqali ro'zg'orlariga baraka kiryapti. Shahrisabz tuman bo'yicha bugungi kunda 42 gektar yer maydonlari o'sha dehqon xo'jaliklari uchun ochiq elektron auksion savdosiga chiqarildi va bu bo'yicha 844 ta lotga ajratildi, ya'ni shu 40 sotikdan 1 gektargacha bo'lgan yer maydonlari qo'yildi. Asosan bu lotlarda o'sha ishsiz aholi, ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftariga kiritilgan fuqarolarga ko'proq e'tibor qaratildi. Bugungi kunda o'sha 844 nafar fuqaro shu yerlarga oila a'zolari bilan birgalikda mehnat qilib kelishmoqda. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida hududda bog'lar, tokzorlar barpo etilib, aholi iste'moli uchun talab yuqori bo'lgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirilmoqda. Bu bordagi ishlarni samarali tashkil etishda mahallalardagi hokim yordamchilarining o'rni katta albatta. Qo'rg'ontepa mahalla fuqarolar yig'inda muhtaram prezidentimizning 20 sonlik qarorlari asosida mana shu yerdan 10 gektar yer maydoni ajratib berilgan bizga.
tumanımız rahbarları tomonidan shu yerda kooperatsiya asosida qizil loviya mahsulotini ekdik. 20 nafar aholimizga shu yerga 50 sutikdan yer maydonini ajratib berganmiz. Va shuni lider tadbirkorga biriktirganmiz. Bu mahsulotimiz tayyor bo'lgandan keyin u yana o'zi sotib olish majburiyatini olgan. Hozir 1 gektar yerdan 2,5-3 tonnagacha mahsulot olishni ko'zlab turibmiz. Bu 2 oyda tayyor bo'ladi mahsulotimiz. Bugun bozor narxida bu 15 million so'mni tashkil qiladi. Bu degani bitta oilaga bir oyda 7,5 million so'mdan qo'shimcha daromad manbayiga ega bo'lishiga sababchi bo'lyapti hozir. Bu juda katta yordam aholi uchun. Bunday mana fermerimiz yerda haydatib tayyorlab beryapti. Bizga bu xarajati unchalik yo'q hisob. Yana eng qulay tomoni bu mahsulotni yetkazganimizdan keyin shu urug'ni bergan vakillar bizga shunday qulaylik yaratayaptiki, o'zlari sotib olamiz deyapti. Mana suvini vaqtida keltirib beryapti. Nasib bo'lsa mana oziqasini ham, texnikani ham tashkillashtiramiz deyapti. Mehnat qilgan odam hech qachon zarar ko'rmaydi. Big'mi mahalla fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qiluvchi 36 nafar aholi vakillariga ham mana shunday qir sotiqdan yer ajratib berilgan. Hozir biz turgan joyda aynan ayollar daftar hamda yoshlar daftarida turgan xotin-qizlarimiz o'zlariga ajratilgan yerga kunga boqar ekishgan. Hovlimizda kichkina tomorqamiz bor edi. Shunga qiziqqanimizdan kunga boqar ekandik. Endi shuni kengaytirish maqsadiga 40 sutik qilamiz. Bizaga yordam berayotgan xotin-qizlarimiz ham ish qilib oilasiga yordam kiribdi. Shu munosabat bilan ular ham xursand, men ham xursand. Xalqimizda yer xazina, tuproq oltin degan gap bejizga aytilmagan. Bugungi kunda dehqonchilik orqali ko'pchilik yurtdoshlarimiz nafaqat yaxshi daromad olmoqdalar, balki el dasturxoniga arzon va sifatli mahsulotlar yetkazib berishda ham katta hissa qo'shmoqdalar. Jonli efir orqali xabar berishda davom etamiz. Yaqinda poytaxtimizdagi katta ko'chalarni yorituvchi chiroqlarning soni so'nggi yillarda kamaytirilgani elektr sarfining oldini olishga qaratilgan choralardan ekanligi haqida aytilgan edi. Germaniyada esa hatto hashamatli binolarning ham chiroqlari o'chirilayotgani ma'lum bo'lmoqda. Dasturimizni esa xorij sahnida ro'y berayotgan ana shunday voqea hodisalar tafsiloti bilan davom ettiramiz. Turkiya sohil qo'riqchilari Gretsiyadan majburan chiqarib yuborilgan 65 nafar noqonuniy migrantni qutqarib oldi. Turkiya sohilni qo'riqlash boshqarmasi ma'lum qilishicha, migrantlar Izmir viloyatining Dikili va Chishma tumanlarida qutqarib olingan. Xabarda aytilishicha, migrantlar Gretsiya sohiliga havo to'ldirilgan qayiqlarda yetib olmoqchi bo'lgan. Bundan tashqari, Urla tumani sohilida chegarani noqonuniy kesib o'tmoqchi bo'lgan 192 nafar migrantlarni yashirin yo'li bilan tashishda gumon qilingan 5 kishi qo'lga olingan. Ma'lum bo'lishicha, migrantlar guruhi Turkiyadan Italiyaga Gretsiya orqali yetib olmoqchi bo'lgan. Dunyo bo'yicha maymun chechagi infeksiyasi aniqlangan mamlakatlar 92-taga yetdi. Kasallikni yuqtirganlar soni esa 35 ming nafardan oshdi. Xavotirli jihati ularning 7,5 ming nafari o'tgan hafta davomida ro'yxatga olingan bemorlardir. O'sish ko'rsatkichlari bir hafta ichida 20%ga oshgani mutaxassislarni tashvishga solmoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti maymun chechagi bilan kasallanganlarning 12 nafari vafot etganligini ma'lum qildi. Italiya va Fransiyada noodatiy issiqlikdan so'ng kuchli bo'ron yuzaga keldi. Hodisa vaqtida 7 kishi vafot etdi, 15 dan ortiq kishi jiddiy jarohat oldi. Fransiya janubi-sharqida ko'tarilgan kuchli shamol oqibatida daraxtlar qulab tushdi. Turar joylarga ham anchayin zarar yetgan. Suv toshqinlari sabab ba'zi uylar vaqtinchalik yopilgan. Germaniya elektr energiyasini tejash maqsadida mamlakatning diqqatga sazovor joylaridagi binolar chiroqlarini o'chirishga qaror qildi. Dastlab Germaniya poytaxtining 6 ta ana shunday joylari zulmatga botdi. Avgust oyining so'ngida davlat opera teatri va yana 200 ta bino chiroqlari o'chiriladi. Rasmiylarning ma'lum qilishicha, bir oy ichida Berlin elektr kompaniyasi tomonidan 1400 ta projektor o'chiriladi. Ayni paytda mutasaddilar elektr tejashning boshqa samarali yo'llari ustida bosh qotirishmoqda. Bu dasturimizdan o'rin olgan eng so'nggi xabar edi. Yaqin daqiqalar ichida siz to'g'ridan-to'g'ri efirda reportyor informatsion dasturini tomosha qildingiz. Eslatib o'tamiz, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida hamda mahalla telekanalining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarida ham kuzatib borishingiz mumkin. Keyingi dasturlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.